Bu safargi Superkubok o'yinida Nasaf favorit, tarkib bo'yicha, boshqa jihatlar bo'yicha, lekin Paxtakorda Cheran bor. Endi yaxshi hujumchi hozir ko'p narsani hal qilib, jamoani oldinga tortayotganini hisobga olsak, Paxtakorda Cheran o'rni Nasafdagi hujumchisiz o'yinlarga nisbatan yaxshiroq bo'ladi. Masalan, hozir kuzatyapmiz. Nasaf hujumda hujumgacha yaxshi, Superligada ham. Hujum yakuni yo'q. Ya'ni realizatsiya yo'q. Shuni hisobiga balki lekin yana bitta ustunligi bor Nasafda. Hamma biladigan, Nasaf bitta o'yinga yaxshi tayyorlanadi. Finallarga yoki yarim final, mana shunaqa o'yinlarga bitta o'yinga yaxshi tayyorlanadi. Buni o'sha qarshida o'tgan OCL Alain bilan o'yin yoki safar o'yinida ham ko'rganmiz. Shuni hisobiga Nasafda ustunlik bor. Endi foizda aytadigan bo'lsak, 60 ga 40 Nasaf Superkubokda favorit.